jolly, jolly, jolly. Yaxshi qo'shiq, go'zal musiqa insonni mukammallikka yetaklaydi. Qo'shiq inson yuragida mehr-shafqat tuyg'ularini uyg'otadi. Yaxshi qo'shiqlar insonni odamiylikka qaytargan, dardlarga malham bo'lgan. U qo'shiq kuylaganda olam qo'shiqqa to'ladi. Nolalarning ohangi har yurakka mehr va muhabbat navolarini ulashadi. Sohir ovoz sohibasi, go'zal qalb egasi Dildora Niyozova. Bu nom sizga yaxshi tanish. Uning qo'shiqlarini ko'p bora eshitgansiz, xirgoya qilgansiz. So'zlari dilga yaqin, ohangi yoqimli bu taronalar allaqachon xalq ko'nglidan joy olgan. Ishonma taronasi bilan san'at osmonida yulduz bo'lib porlagan Dildora Niyozova o'zini eng baxtli ayol deb ataydi. Baxtiyorligini esa uchta sababi bor. Ota-onasining roziligi bilan san'atkor bo'lgani, turmushga chiqqani va sevimli farzandlarini onasi bo'lganidan. Dildora Niyozova 14 sentyabrda Toshkent shahrida ziyolilar oilasida tavallud topgan. Maktabni tamomlab, Estrada sirk kollejida tahsil oladi. Ustozlari Alisher Ikromov, Zokir Otaboyev, Saodat Qobulovalardir. Farida, Ishonma, Ona, Sog'inganlarim, Yuragim deb kuylayman kabi o'nlab qo'shiqlari mashhur va manzurdir. She'riyatni yaxshi ko'ruvchi, so'z sehrini dildan his qiluvchi ijodkor, nihoyatda so'zga talabchan. Ideal insonning o'zi yo'q, balki kimnidir ko'nglini og'ritgandirman, balki mashhurlik o'tkinchiligini anglab, samimiylik ortidan quvmaganimda bugungi darajaga yetmagan, shaxsiy hayotimda ham baxtga erishmagan bo'lardim, deydi suhbatlarning birida. Mehribon ona, taniqli ijodkor, sevimli yor va albatta el suygan xonandadan jonli ijroda sevimli taronalarni tinglamoq kishilarga huzur bag'ishlaydi. Demak, bugun jonli ijroda Dildora Niyozova kuylaydi. Ovoz jozibasi va kuy sehridan birga bahramand bo'lamiz. Jonli ijroda to'g'risi hamma san'atkor o'zi san'atkorligini his qilsa kerak. Bilmadim, ancha yildan beri shu vaziyat bo'ladi, baribir jonli kam etar ekanman. Shunga amin bo'ldim repetitsiya qilgan jarayonda. Lekin to'g'risi hozirgi kunda men jon deb jonli ijro etardim. Lekin shunaqa qivomanam desam bo'ladi. Jonli ijro etaman qo'shiqlarni. Sozandalar baribir xonanda uchun bu qanot. Bular baribir xonandaga, o'sha ijodkoriga, qo'shiqchiga ilhom beradi. Men har doim aytaman muzikantlarimizga, shunaqa chalinglarki, men qo'shiqni aytganimni bilmay qoling, o'sha qo'shiqni ichiga kirib keting. Sizlar menga ilhom berishingiz kerak. Ana shunda men mazaliq qo'shiqni ijro etaman. O'sha qo'shiqni olamida suzib yuraman. Muzikantlarning o'rni men uchun birinchi o'rinda. Faridam, faridam, farishtam dedim,
kuldim u ketdim. Yig'ladim, yig'ladim, kulding-u ketding. Yig'ladim, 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 kulding-u ketding. Faridam, faridim, farishtam deding, kuldim-u ketdim. Faridam, faridim, farishtam deding, kuldim-u ketdim. Men seni hech kimga alishmam deding, kuldim-u ketdim. Men seni hech kimga alishmam deding, kuldim-u ketdim. Faridam qo'shig'i meni xalqqa tanitgan. Qolaversa meni yuragimdagi qo'shiq, o'sha Erkin Sohibov musiqasi Farida Afroz she'ri bilan yaralgan. Bu qo'shiqni menga o'sha Erkin aka chaqirib uylariga bir qo'shiq bor, sizni ovozingizga mos keladigan. Mana shu qo'shiqni ijro etmaysizmi deganlarida, qanday avval qo'shiqni ijro ko'ray, eshiting, agar menga ma'qul kelsa jon tanim bilan ijro etaman. Men sizni ko'rdim mana shu qo'shiqda dedilar. Shu bilan keyin qo'shiqni eshitdim, ho ishoning, men yig'lab yubordim. Haqiqatda chiroyli ohang, chiroyli so'z insonni baribir nima deydi, yuragiga yetib boradigan ohang, she'r. Mana shunda eshitdim, bilmadim, men bu qo'shiqni ayta olarmikin men sizga o'xshab. Masalan, ular sozandalar, lekin menga qo'shiqni ijro etganlarida men yig'lab yubordim. Haqiqatan meni yuragimga ta'sir qildi. Shu bilan keyin yo dildora, siz aytasiz bu qo'shiqni dedilar. Shu bilan tayyorgarlik ko'rdik, studiyaga bordik. Hattoki mazam bo'lmay qoldi studiyada qo'shiqni aytib. Anaqadir shu qo'shiqni ohangga kirib ketdimmi, ham hali turmush qurmagan paytim, sevish baribir insonda bo'ladi, sevgi muhabbat har bitta insonni qalbida, yuragida bor. Voy, bu tragediya desa ham bo'ladi bu qo'shiqda. Lekin shu qo'shiqni yig'lab studiyada ijro etdim, men sizga aytdimki qo'shiqni ijro etasiz deb dedilar. Yuragimdan o'tkazib, haqiqatda shu qo'shiqni haqiqatan yuragimdan ijro etdim, mazza qilib ijro etdim. Boshqalar deyishim yo'q. Man sendan boshqa hech tanishim yo'q. Endi meni boshqalar deyishim yo'q. Man sendan boshqa hech tanishim yo'q. Har kuni bir diydoringga to'yishdanay, man boshqa qiladirgan bir ishim yo'q. Ulgurja qiz demoqlanma, omadinga quvonma, bu o'tkinchi dunyolarda akangana ishonma. Ey ulgurja qiz demoqlanma, omadinga quvonma, bu o'tkinchi dunyolarda ey og'aynana ishonma. Thank you.
Mana aytaman didorma to'ysang-chi Seni erkalab yo'llara salgan Og'anglara ishonma Hatto senga mehrini bergan Og'anglara ishonma Seni erkalab yo'llara salgan Og'anglara ishonma Bu o'tkinchi dunyolarda ey Og'anglara ishonma Yoshing 40 dan o'tgan so'ngay turket degan ko'p bo'lar. Seni erkalab yo'llara salgan og'anglara ishonma. Hatto senga mehrini bergan og'anglara ishonma. Seni erkalab yo'llara salgan og'anglara ishonma. Bu o'tkinchi dunyolarda yana og'anglara ishonma. Yigitlarning va'dalarini unut Seni erkalab yo'llara solgan Og'anglara ishonma Hatto senga mehrini bergan Og'anglara ishonma Seni erkalab yo'llara solgan Og'anglara ishonma Hatto senga mehrini bergan Og'anglara ishonma Og'anglara ishonma Og'anglara ishonma qaborsak baribir shu qo'shiqni ijro etamiz. Etmay ilojimiz yo'q. Bo'lmaganda bir 4 marta, 5 marta ijro etiladi bu qo'shiq. Bu qo'shiqni Xorazmdan o'sha meni Alloh rahmat qilsin prodyuserim bo'lardilar Tohir aka. Menga shu qo'shiqni olib kelganlarda bir bola ijrosi tor bilan aytilgan. Shunchaki aytilgan qo'shiq. Menga olib keldilar, mana shu qo'shiqni sen etasan. Men eshitdim. Yo, men bu qo'shiqni ijro eta olmayman dedim. Sharmandaku men bu qo'shiqni yetishim dedim. Nimaga sharmanda? A buni erkak kishi bir ayolga ijro etyapti. Etdi shunaqa so'zlari ham bor, men u so'zlarni yopfordim. Shu bilan qo'shiqni to'g'riladim. Bir uyaldim etishga to'g'risi qandaydir so'zlari, hali seni erkalab yo'llara solgan og'anglara ishonma. Qanaqa bo'larki men ayol kishi etsam? Meni majburladilar to'g'risi, etasan dedilar. Etmayman deb oyoq tirab ham turib oldim. Shu qo'shiqni ijro etdim. Ho, ishoning. O'zim eshitirishga uyimga olib kelib, ota-onamga eshitirganimda otam hattoki menga shu ham qo'shiqmidim, meni koygan, koyganlar to'g'risi. Jahllar chiqqan. Etma bu qo'shiqni deganlar. Endi shunaqa uyga kiraman, yig'layman, nahotki men yomon qo'shiq aytib qo'ydim deyman. Shu bilan keyin yangi yil bayramida ijro etganman ilk bor. Qo'shiqni aytganimdan keyin bir 3 kunmi, 4 kun o'tganmi, hamma bir qarindoshlarimiz, qo'shnilarimiz, bozorda ishonma qo'shiqni qo'yib qo'ydi deydi. Yo'q edi-mi? Endi rosa gap eshitganman-ku. Vaholanki bu qo'shiq meni xalqqa o'zim bilmagan holatda Dildora Niyozov bo'lishimga, o'z yo'nalishimda chiqishimga bu qo'shiq menga turtki bo'ldi desa ham bo'ladi. Aql dono bo'lsang ham Har yerda sen o'ylab gapir Aqli dono bo'lsang ham Har yerda sen o'ylab gapir O'zgalarga
ruxsat berib so'ngra gap o'zgalarga bir nafas navbat berib so'ngra gap toshga yuqmas kabi yuqmaydi notanlarga so'zni qadriga yetuvchi odamni sen tanlab gap so'zni qadriga yetuvchi odamni sen tanlab gap navbat berib so'ngra gap shunday mavzular borki ijro etish juda ham murakkab unga katta yurak kerak bo'ladi juda katta yurak kerak bo'ladi uni his qila olishingiz kerak men shunaqa qo'shiqlarim bor oylab yoza olmaganman notani aytaveraman lekin yaxshi chiqyaptiku deyishadi yo'q men ta'sirlanmadim qo'shig'imga men o'zim yig'lamadim men o'ylayman xalqqa ham bu bormaydi yetib bormaydi avvalambor san'atkorni o'zi shu qo'shiqdan ta'sirlanishi kerak ana shundagina xalq ta'sirlanadi ana o'shaqangi hayotiy qo'shiqlar ota ona mavzusidagi umuman hayot haqidagi qo'shiqlar men uchun aytish juda yam murakkab qiyin chunki buni agar me'yorga yetkazmasangiz aytmaslik kerakda buni Bugun yana bahorlarga yalindim Umr degan anhorlarga yalindim Soniyayu misqonlarga yalindim Tez qaritib qo'ymang otam onamni dey Yuzlarida ajin degan dog' ko'rindi sochlarida buncha yerda oq ko'rindi xayollarim
har tomonga qoq bo'lindi. Tez qaritib qo'ymang otam onamni de. Umr shuncha tez o'tibdimi? Keksalik qo'lin tutibdimi? Ko'nglim armonga to'libdimi? Umr shuncha tez o'tibdimi? Keksalik qo'lin tutibdimi? Ko'nglim armonga to'libdimi? Ota onam qaribdimi? Xavotirga chalindim Umid bilan armonlarga tanildim Karami keng Xudoyimga yalindim Tez qaritib qo'ymang otam onamni de Umr shuncha tez o'tibdimi Keksalik qo'lim tutibdimi Ko'nglim armonga to'libdimi? Umr shuncha tez o'tibdimi? Keksalik qo'lin tutibdimi? Ko'nglim armonga to'libdimi? Ota-onam qaribdimi? Ko'ngil qushi kessaydim, ko'p olam derkan. Hafiz qani zo'r bo'lsaydi nolam derkan. Ota ona o'lgunicha bolam derkan. Ayting do'stlar. Farzand qachon otam derkan? Onam derkan. Hamma uchun o'zini ota-onasi, men uchun ham ota-onam juda ham aziz, mo'tabar. Chunki menga shunaqa tarbiya bergan, meni shunaqa voyaga yetkazgan. Mani shu orzularim amalga oshishiga katta turtki bo'lgan bu inson bu ota-onam. O'shancha men ulardan juda ham minnatdorman. To'g'risini aytaman, har ko'rganimda men his qilaman ota-onam qarayotganini. Chunki yoshligimizdan o'sha ota-onamiz ko'z oldimizda bizani erkalab qaraganda ota-onam yosh edi-ku oldin. Nima uchun ota-onamni yuziga ajin tushyapti. Nima uchun ota-onamning sochi oqarib ketyapti? Men yig'layman, ota-onam aytishadi menga. Sen bizni yomon ko'rasan, ayniqsa onam ko'p aytadilar. Sen meni yomon ko'rasan deydilar. Va ona qaysi farzand o'z onasini, otasini yomon ko'radi? Endi ba'zi bir paytlar bo'ladi, aytganligini qila olmagan paytlarimiz bo'ladi. To'g'risi, his qilaman. Lekin men ota-onamni mana shu kadr orqali aytaman. Men uchun ota-onam juda ham aziz inson. Shuning uchun ham mana shu qo'shiqni ijro etdim. Ota-onamni qarayotganini, ota-onamni ko'ynini ololmayotganim uchun menga bu armon. Umrlar uzoq bo'lsa, men o'la o'lgunimcha men bilan duo qilaman. Chunki o'zbekchilikda bilasiz, o'zingiz ham tushunasiz, san'atkor bo'lish qiz bola uchun bu juda ham qiyin. Qo'lidan kelgancha mana shu sahnalarga olib chiqqan bu mana ota-onam bo'ladi. Men o'la o'lgunimcha men ularga ta'zim qilaman. Agar xato qilgan bo'lsam uzr so'rayman. Chinara, bir tup
xumora ko'zi xumor ko'zlariga ko'zlar tegmasin ko'z munchog'im taqib qo'yayi bo'lsin tumora nay daryolarni sohilida qoldi ro'molim ro'molimni uchlarida jon u jahonim sizni sevmoq sizga kuymoq taqdir azaldur yo'llaringiz chaqir ekan tindi tomonim ro'molim ro'molimni uchlarida jon u jahonim sizni sevmoq sizga kuymoq taqdir azaldur yo'llaringiz chaqir ekan tindi tovonim qo'shiq tanlash jarayonida to'g'risi menga og'ir bo'lmadi chunki man baribir insonni san'atkori o'zini yuragidagi qo'shiqlari bo'ladi baribir ham o'ylab yurasiz qachondir qayerdadir shu qo'shiqni ijro etsam chunki bu loyihani ko'rib yurganman orzu ham bor edi niyat ham bor edi deydiyu xudo xohlasa mana shu ko'rsatuvga chiqaman degan bir niyatim bor edi shuning uchun o'ylab yurgandim o'zim mana mana shu qo'shiqlarni ijro etaman mana xalqqa tanitgan qo'shiqlarim deb bir oy tayyorgarlik ko'rdik bolalar bilan baribir ko'rdingiz o'zingiz baribir man hozir bolalarga aytdim 100% tayyorgarlik ko'rilganda ham shundan 70%ni chiqara olsak ham bu bizani yutug'imiz dona dona men bir dona sizning rashkingizdan yurak bo'lur bora dona dona so'zim dona holim yo'q o'zimni oqlashga ming bora dona dona men bir dona sizning rashkingizdan yurak bo'lur bora dona dona so'zim dona holim yo'q o'zimni ming bora xayolda siz o'yimda siz bo'ldi o'zga yuragimga hech sig'maydi nima qilay tushunmaysiz ko'nglimni sindirmang afsusda bo'lasiz xayolda siz o'yimda siz bo'ldi o'zga yuragimga hech sig'maydi nima qilay tushunmaysiz sindirmang afsusda bo'lasiz
shoshib ortga qarang sizga bo'lgan pokiza sevgim topdaman nega faryod qilay axir aybim nima ko'zlarim bekor yoshlamang qolmang shoshib ortga qarang sizga bo'lgan pokiza sevgim topdaman nega faryod qilay axir aybim Dona, men bir dona Sizning rashkingizdan yurak bo'lur bora Dona, so'zim dona Xolim yo'q o'zim noqlashga ming bora Dona, men bir dona Sizning rashkingizdan yurak bo'lur bora Dona, so'zim dona Xolim yo'q o'zim noqlashga ming bora Dona Ijodimdan to'g'risi qoniqmayman unchalik. Hech ham ko'nglim to'lmaydi. Goh paytda o'sha paytda ham bo'ladiki, qo'shiq etmayman degan paytlarim ham bo'ladi. Hamma narsaga qo'l silagan paytim bo'ladi, to'g'risi. Men orzuim oldiman, bu narsani orzu qilmaganman, lekin hozir kunda men yuragimdan orzu qilaman, o'lmas asarlarim bo'lsa. Qo'shiq bo'lsa-ki, faqat to'y uchun emas, qo'shiq bo'lsin-ki, insonlarni butun hayotini nima desam bo'ladi. 100% ga yaxshi tomonga burib yuborish kerak. Qo'shiq shunaqa bir kuchga ega bo'lish kerak. Shunaqangi qo'shiqlaringiz bo'lsa-ki, sizga bir duo olib kelib tursa. Har sizni xalq ko'rganda, men shunaqa deyman. Meni ijro etgan qo'shiqlarim menga duo olib kelsin.